Stream boshlandi. Ovozingiz bor menimcha. Assalomu alaykum hammaga. Menimcha ovozim eshitilyapti. Bugungi mavzuni Telegram kanalimda yozgandim. Ko'rishingiz mumkin. U yerda so'rovnoma tashlaganman shu joyda. Men qaror qabul qilgan paytim Redis ozgina oldin dedi. To'g'rirog'i 52 57 50% Redisga, 50% HTTP serverga berilgandi. Hozir ovozni yopish esdan chiqib qopdi, ko'payib ketib qopdi HTTP'ni, lekin ayta screenshot bor edi. Qani mana 149 ta Redisga, 147 ta HTTP'ga edi, lekin biror kun baribir HTTP serverda ham ko'rib chiqamiz, faqatgina Redisda o'zida qolib ketmaymiz. Lekin buguncha Redisda ko'ramiz. Kanalimga yozganman. Bugun nima mavzularni ko'rib chiqishimizni birinchisi Redis nimaligi haqida qisqacha ko'ramiz. Ikkinchisida Redis'te o'zini CLI'da har xil komandalarni yozib nimadir qilib ko'ramiz. Sinash uchun. Uchinchisida o'zimiz Node.js'da juda ham oddiy bo'lgan Redis server yozamiz. Bazaviy tushunib olish uchun Redis ichki tomondan qanaqa ishlashini. Bugungi mavzular shular. Hozircha odam to'planishini kutamiz. Ungacha bitta guruh yaratib qo'ydim. Shu yerga kirib mavzuni muhokama qilsanglar bo'ladi. Hatto 4 ta topik bor hozircha: general announcements, leaf coding bor. Shu leaf codingda nimadirlarni muhokama qilsak bo'ladi. Linkini hozir YouTube'ga tashlab qo'yaman. Xo'p, Telegram'da shu dasturchi community degan Telegram kanalimga ham tashlab qo'yaman hozir. Bugungi streamni Redis topikda yoki YouTube'da muhokama qilamiz. Kirib qo'shilsanglar bo'ladi shu yerga. Redis degan topik bor live codingda. Xo'p, birinchi Redis nimaligini ko'rib chiqamiz. Redis bu database keshlash uchun database. Asosan buni o'zimiz database va klient o'rtasida caching uchun ishlatamiz. Bu qanday ishlaydi? Redis bilamiz, oddiy odatda databaselar o'zi doimiy HDD xotiraga, doimiy storega murojaat qiladi va ma'lumotlarni shu storedan oladi. Lekin Redis boshqacha ishlaydi. Bu vaqtinchalik ma'lumotlar bazasi. Redis o'rtada turib berishi mumkin biror nimani saqlash uchun. Misol uchun biz qanaqadir ma'lumotni keshlamoqchimiz, shuni Redisda saqlashimiz mumkin. Redisda saqlash uchun biz ma'lumotlarni doimiy xotirada emas, RAMda saqlaymiz. RAM bilamiz, kompyuterimiz bitta o'chib yonsa yoki perezagruzka bo'lib nimadir bo'lsa, serverimiz o'chib yonsa, RAM qaytadan o'chib yonadi. Shuning uchun Redis doimiy emas, vaqtinchalik xotirada saqlanadi. Vaqtincha saqlab turadi biz narsalarimiz. Asosiy maqsad Redisni ishlatishdan turli maqsadlari bor, lekin bugun ko'rib chiqadigan, bugun biz o'rganadigan asosiy maqsadi bu keshlash. Ma'lumotlarni keshlash uchun ishlatiladi. Qanday ma'lumotlar keshlanadi? Odatda serverda juda ko'p takrorlanuvchi, juda ko'p request jo'natiladigan ma'lumotlar, misol uchun har xil analitika yoki userda ma'lumotlari o'zini, shu narsalarni Redisda saqlasak bo'ladi. Xo'p, bu narsa qanday ishlaydi? Birinchi, biz o'zimiz backendda yozib qo'yamiz. Caching uchun sxema. Xo'p, bu yerda Redis bor. Biz biror nimani Redisga set qilib qo'ysak bo'ladi. Misol uchun birinchi data doimiy xotirada saqlanadi, keyin Redisga ham kopiya qilib olinadi. Unutmaslik kerak, xullas Redisda saqlayib turganda doim narsalar doimiy xotirada ham saqlanishi kerak, chunki faqat Redisda saqlasak bu o'chib ketib qolishi mumkin. Shuning uchun bu doimiy xotirada ham saqlab borish kerak bu narsani. Keyin shunaqa analitika uchun kerak bo'ladigan, chunki doim juda
ko'p murojaat qilishimiz mumkin databezga. Databezga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilmasdan keshlangan joyga murojaat qilib Redis'ten avasiye bo'ladi. Random Access Memory, yani vaqtinchalik xotiradan bu narsalarimiz avasiye bo'ladi. Xo'p, nima uchun hamma datani Redis'ga qo'yib keshlashimiz kerak emas? Redis o'zi juda tez ishlaydi. Hozir birozdan keyin solishtirib ko'ramiz HDD va RAM'da ma'lumotlar jo'natish tezligini. Doim bunda saqlamasligimizning sababi birinchidan aytib o'tganimizdek, serverimiz ochib yonsa, bundan ochib ketib qoladi. Ikkinchidan bilamiz, RAM HDD'dan qimmatroq turadi. Shu sababli ham bunda saqlamaslik kerak. Yana bitta tomoni, Redis faqat chegaralangan xotiragacha ma'lumotlarni saqlay oladi. Xo'p, Redis nimani ko'rmoqchi edik? Redis bilan, ha, RAM bilan HDD speed juda katta farqi bor, hozir ko'ramiz. Bunda unchamas ekan. Mana anora solishtirilgan. Bu qizilga e'tibor beramiz. Qizil speed. Mana RAM'da speedi shu, HDD'nin speedi bu HDD yoki SSD'larning o'rtacha. Xullas sezilarli juda katta farq. Shuning uchun Redis juda tez qaytaradi ma'lumotlarni, keshlangan ma'lumotlarni. Shuning uchun RAM'dan foydalanamiz biz keshlash uchun. Xo'p, bu qisqacha Redis haqida va Redis o'zida har xil data tayyorlari saqlash mumkin, lekin asosan key va value sifatida saqlanadi. Hamma ma'lumot key va value bo'lib saqlanadi Redis ichida. Bu Redis support qiladigan data tayyorlar. Unda string, bitmap, bitfield, hash, list, set, sort, set, xullas shu narsalar bor. Lekin bu narsalarga uncha chuqur kirmaymiz biz. Asosan shu bazaviy narsalarni o'rganib ketamiz. Hozir efirda bir tekshirib olaman yana bitta. O, Stream JavaScript frontend dasturchi bilan intervyu bo'lib qopti. O'zgartiramiz nomini. Nima desa bo'ladi? Node.js da custom o'zbekchasi nima? Redis nima? Node.js'da Redis server yozamiz deb qo'yamiz. Hozircha keyinchalik o'zgartirib qo'yish mumkin buni. Menimcha o'zgardi. Savollar bo'lsa shu yerga ham yoki Telegram kanalga ham tashlasanglar, ko'rib chiqib turaman savollarni. Xo'p, bu yerda topiklar yaratib qo'yganman, kirib bugungi mavzu bo'yicha savollarni shu yerga yozsanglar ham bo'ladi, xohlasanglar YouTube'dagi shu joyga yozinglar. O'ng tomondagi joyga custom qo'l bola. Shunaqa. Xo'p, endi ikkinchi qismini boshlaymiz bugungi darsimizda. Ikkinchi qismi uchun men bu yerda educativedan kurs ko'raman. Doim shu kursdan foydalanamiz hozir. Educativeda Redis bo'yicha kurs topamiz. Nima uchun educativedan foydalanyapman? Chunki bunda tayyor o'zini CLI bor, environment o'rnatib o'tirishim shart emas hozir sizlarga ko'rsatishim uchun. Ko'rib o'rganib ketaveramiz boshida. Bugun shu Redis komandalarini ko'rib chiqamiz. Ko'ryapsizlar, 13 ta darsi bor, lekin qisqa-qisqa darslar, iloji boricha kerakli joylarini ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Xo'p, boshida Redis introduction, what is Redis deb boshlanyapti. Redis haqida ma'lumotlar ekan. Bu Redisni to'liq nomi Remote Dictionary Server ekan. Bu remote udalyonniy masofaviy dictionary server, xullas tushundinglar. Hozir xayoliga kelmayapti to'liq nomlari. 2006-yilda Salvator Sanfilippo degan odamdan C dasturlash tilida yozib chiqilgan ekan. Bu NoSQL key value data storeiga kirar ekan. Xo'p. NoSQL menimcha hammamiz bilamiz nimaligini. Redis mana ko'rib turib
Biz Redis ishlatadigan kompaniyalar ekan bular. Doimiy foydalanadiganlar Twitter, GitHub, Instagram, Pinterest, Snapchat. Juda ko'p kompaniyalar foydalanadi o'z aslida Redisda. Shular eng katta kompaniyalardan Redis ishlatadigan. Bu kurs uchun talablar so'ray, aytayapti. Kurs kimga deyapti? Xo'p. Endi bazaviy Redis komandalariga o'tamiz. Aytgancha sizlar Redis'te o'zingizlarning kompyuterlariga ustanovka qilib olishingiz mumkin. MacOS bo'lsa Brew orqali install qilasizlar, Windows'da hozir ko'ramiz. Windows Redis install. Hop. Redis'te aşağı Windows Redis install qilsangizlar, o'zi bilasizlar tayyor chiqadi. Menimcha download qilish kerak yoki fetch qilib install qilsa ham bo'lar ekan bu yerda. Yoki bu Linux Ubuntu ekan bu. Install Redis is not officially supported on Windows. However, you can install Redis on Windows for development by the following instructions below. Windows uchun bu poddershka qilmaydi ekan, lekin o'rnatish yo'li bor ekan. Birinchi Windows'dan VSL ustanovka qilamiz ekan, Windows subsystem for Linux degan narsani va ana. Lekin osonroq yo'lini topamiz hozir. Redis CLI online deb qidiramiz. Chiqish kerak. Mana tryredis.io bor ekan. Echo message deb ko'raylikchi. Ishladi. Set my key value. Get my key. Get my key desek. Bo'ldi, ishlayapti shu. Bugungi darsga Windows bo'lsa ustanovka qilib o'tirmasdan shundan foydalansangizlar bo'ladi. Hozir silkasini tashlab qo'yaman ikkala tomonga ham. Xo'p, translyatsiya qani? Abduaziz aytayapti, Docker bilan ustanovka qilib qo'yishadi Windows'lar deyapti. Silkasini tashlab qo'ydim. Shuni o'zi yetarli bugunga. Ana qilishimiz uchun, uni umumiy ko'rib chiqishimiz uchun Telegram kanaliga ham tashlab qo'yapman. Online CLI. Xo'p. Bo'ldi, savollar yo'q hozircha. Endi qaytadi. Bundan ko'rib chiqyapmiz. Birinchisini boshlayapmiz. Redis data types deyapti. Hozir ko'rib chiqamizda data type'larini aytayapti. Hozir bu yerda string, list, set, sorted set va hash bor ekan. Eng asosiy ishlatiladigan narsalar bu Redisda. Menimcha data type'larni tushuntirib o'tirishimga hojat yo'q, chunki hammamiz bilishimiz kerak bu narsalarni. Bilishimiz kerak bo'lgan narsa hozir Redis shu narsalarni support qiladi, ya'ni shu narsalar Redisda poddershka qilinadi. Shu endi keyingi darsga o'tamiz. Bu yerda mana komandalar boshlanyapti. Redisda insert qilish va olish, insert qilingan narsani o'zimiz olib olish komandalari bular. Bugungi darsda ko'radiganimiz, hozirgi bu lessonda ko'radiganimiz set, get, setx, psetx, setnx, xullas shu komandalar bo'ladi. Birinchi set komandadan boshlaymiz. Hop, set komanda nima qiladi? Set komanda yordamida biz birorta o'zimiz xohlayotgan key va value'ni Redis'ga berib qo'yishimiz mumkin. O'zimizni RAM'ga ustanovka qilib qo'yamiz. Davay shu ma'lumot senda saqlanib tursin. Kerak bo'lganda o'zim olaman deb qo'yib qo'ya olamiz set komandasi yordamida. Menimcha katta harfda yozish shart emas edi Redis'da. Kichkinada ham yozsa ham bo'ladi, farqi yo'q. Lekin katta harf xuddi SQL'da katta harfda yozgandek shunaqa rasmiyatchilik uchun. Xo'p. Va ikkinchi komanda get komanda. Aytgancha birinchi qiladigan narsamiz set qilamizda birinchi key yozamiz va ikkinchisidan value yozamiz. Keyimiz adashmasam unique bo'lishi kerak edi olish uchun, chunki get qilayotganda biz biror nimani key yordamida olib olamiz. Misol uchun mana notesim bormi? Ha. Misol nima qilsa bo'ladi? User 1 degan keyimiz bor. Uni name degan mabrur degan valyusi bor. User 2 degan keyimiz bor.
kimdir degan valyusi bor. Shuna qilib biz saqlaydigan bu kiyimiz unik bo'lishi kerak. Shu yordamida olamiz. Menga ber user 1ni degan komanda bilan shuni olishimiz kerak. Shuning uchun unikroq unik bo'lishi kerak bu narsa kiyimiz. Xo'p. İkincisida get komandani ko'ryapmiz. Bu hozir o'zimiz saqlagan narsani olish ekan get yordamida olsak bo'ladi. Menimcha bu ham tushunarli. Xo'p. Xos komandalarni rang qilib ko'ramiz, birinchi ko'rib olamiz ungacha. Va setx komandasi bor ekan. Bu komanda yordamida birorta anaqani, birorta value'ni vaqtinchalik saqlab qo'ysak bo'ladi. Misol uchun bizga nimadir kerak, kimadir ismi kerak yoki qanaqadir ma'lumot kerak, lekin uni biz ramamizda 20 sekund, balki 1 soat saqlab turmoqchimiz. Shuning uchun shundan foydalansak bo'ladi. Bunda nima qilamiz? Setx deb yozamiz, birinchi key deb yozamiz va necha sekundga saqlamoqchiligimizni yozamiz va orqasidan value'ni yozamiz. Bu shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Setx Microsoft 40125, ya'ni Microsoft degan key'da 145 degan value'si bor, uni 40 sekundga saqlab turibdi. Shu yordamida saqlandi va get yordamida Microsoft olyapti. Get qilib saqlash bilan olgandan keyin 145 ni qaytib olyapti. Ko'z açıp ketdi. Va uchinchisida get Microsoft olyapti. Bu 40 sekunddan keyin yana get request jo'natyapti Microsoft olish uchun va 0 qaytaryapti. Ya'ni bu narsa endi yo'q Redis. Bu narsa RAM'da saqlanmayapti. Shuning uchun ishtima qaytarmayapti bu yerda. Xo'p. Setx o'rniga set va x komandalardan foydalansa bo'ladi. Bu qanday ishlaydi? Bu ham xuddi shunaqa. Set qilinadi birinchi va key yoziladi, orqasidan value yoziladi va undan keyin x bilan sekund yoziladi. Misol uchun set deyapti. Google degan key yozyapti. 400 degan value saqlab tursin va orqasidan 20 sekundga saqlab tursin deyapti. Get qilyapti. Endi 400 ni olyapti Google degan keydan. Va orqasidan 40 sekunddan keyin, 20 sekunddan keyin Google bo'lsa, ishtima qaytarmayapti. Yana bitta komanda bu. PSetx bu ham bir xil narsa ekan. Ha, bitta farqi bu PSetx millisekundlarda beramiz ekan. Bu sekundlarda o'rniga oldin sekundlarda beryapti turadik. Bu komandadan foydalansak millisekundlarda beramiz ekan. Va buni qisqaroq ko'rinishi ham bor edi, adashmasam. Ha, mana. Set key value px millisekund deb yozsak ham bo'ladi. Set o'zimiz foydalanib turgan set va oraga px qo'shilyapti. Key bilan value'dan keyin va millisekund yozsak shunaqa beryapti. Endi komandalarni yozib sinab ko'ramiz. Men o'zimni CLI'mga ulanaman hozir. Xo'p, terminalga ulanyapti. Ulandi. Echo tut. Ha, message qaytardi, ishlayapti. Endi set qilamizda birinchi Apple degan key'ni saqlab qo'yamiz va unga 300 value'ni qaytaramiz, beramiz. Xo'p, set qildik. Apple unga 300. Endi get qilib ko'ramiz. Get Apple qilsak 300 ni qaytarib beryapti bizga. Endi setx Microsoft shunaqa yozilarmidi? Microsoft 40125. Xo'p, bu nima qiladi? Birinchi set qiladi Microsoft degan key'da 145 degan value bilan uni 40 sekundga set qiladi. Va bosamiz. Kutguncha ungacha birinchi PSetx ni bosib turamiz. Shu komandani Amazon key'ni yozamiz. 2000 millisekund, 200 millisekund deylik yoki 1000 millisekund deylik, 1 sekundga teng bo'ladimi shunda? 245 deymiz. Bosamiz va get Amazon qilib ko'rsak, o'chib ketgan bo'ladi. Ha, o'chib ketdi. Endi Microsoft ni olamiz. Menimcha 50-40 sekund o'tmadi hali. Get
Microsoft ha value qaytdi va yana 10 sekundcha kutaylikchi, menimcha 40 sekund o'tib qoladi. Hozir yana get qilsak qaytarmasligi kerak bu value'ni, chunki o'chib ketgan bo'ladi muhtaramizdan bu narsa. Get qilamiz. Microsoft. Ha. O'chib ketib bo'ldi bu. Menimcha bu narsalar tushunarli bo'ldi va set nx bor ekan. Bu nima qiladi? Set Cisco'nu beryapti. Set nx command is used if a key already present. If a key is already when we run set again, then value is updated. We need to avoid this. We can set this command. Aytayapti, agar value'si bo'lsa birorta keyda uni update qilib yuboradi setni o'zidan foydalansa. Buni oldini olish uchun set nx'dan foydalansa bo'ladi deyapti. Sinab ko'ramiz. Set deymizda Microsoft yozib 100 berib ko'ramiz value'siga va yana bitta set yozamizda Microsoft deb turib 120 qilib ko'ramiz. Endi get Microsoft qilib ko'ramiz. 120 beryapti. 100 ni bermayapti, 120 beryapti. Endi set nx dan foydalanib ko'ramiz. Set nx Microsoft 120 bo'lsa get Microsoft qilsak nima bo'ladi? 120 ni qaytaryapti. Ay, 120 berib qo'yibman yana. 140 get Microsoft 140 qilamiz. Ay, yana xato. Get Microsoft 140 qilsak, get Microsoft qilsak 120 ni qaytaryapti. Set nx qilganimizni bermayapti. Ha. Agar menimcha biror nimani tekshirmoqchi bo'lsa va uni agar bu narsa xotiramizda bor bo'lsa, update qilma deydigan bo'lsa, set nx dan foydalanamiz shu sintaksisdan. Xo'p, set nx o'rniga alohida yozib foydalansak ham bo'lar ekan. Set apple 400 oxiriga nx qo'shib qo'ysak, xuddi shu narsani berar ekan. Va str len bor ekan. Bu birorta value'ni length'ini olish uchun ishlatilar ekan. Hozir sinab ko'ramiz buni ham. Pastda terminal bor ekan, ha. Birinchi ko'rib olaylik, sinab ko'ramiz yana. Mset komandasi bor ekan. Bir nechta rekordlarni bitta komanda yordamida, mset yordamida saqlab olishimiz mumkin ekan. Misol uchun mana mset bosdik. Birinchi keyimiz value'imiz, ikkinchi keyimiz value'imiz va uchinchi key value shunaqa qilib bir nechta ma'lumotlarni bittada saqlab olsak bo'ladi mset yordamida. Mget yordamida bittada bir nechta ma'lumotlarni olish mumkin. Menimcha juda oddiy komandalar. Shunaqa qilib ishlatsak bo'ladi. Xo'p. Endi hozir yozgan narsalarimizni, hozir o'rgangan narsalarimizni yana bir sinab ko'ramiz. Chatga bir yana qarab qo'ya, nimadir bo'lgan bo'lsa. Aha. Yaxshi. Xo'p. Endi set komandalari ishlatib ko'ramiz. Birinchi set qilamizda apple qilib turib 300 beramiz. Buni oldin ishlatib ko'rgandik. Apple degan keyni 300 value bilan saqlab olyapmiz. Get qilsak 300 ni qaytarib beryapti. Xo'p, bu ishlayapti. Endi set nx dan foydalanib ko'ramiz. Apple qilamizda 240 berib ko'ramiz. Bu hozir reja bo'yicha o'zgartirmasligi kerak. Bu 300 ligacha qolishi kerak, chunki nx yordamida agar bor bo'lsa o'zi holaticha qoldiraver degan narsani aytib qo'yapmiz. O'zgartirmaydi endi bu. Mana endi get qilamizda apple qilsak 240 emas, hali ham 300 qaytarish kerak. Ha, 300 qaytaryapti. Menimcha bu nima uchun kerakligi tushunarli. Agar qanaqadir tushunarsizlik yoki savollar bo'lsa, yana bir ko'rib chiqamiz, yozsanglar. Endi str len qilamizda apple qilsak, apple da value'sini, length'sini berish kerak endi. Integer deyapti-da 3 beryapti, chunki 3.00 da 3 ta length, shunga 3 beryapti. Endi mset deymizda bir nechta value'larni yozib qo'yamiz. Misol uchun birinchiga Google 450 yozyapmiz. Ikkinchiga
Fiserv yoz degan ekan 250 yozyapmiz. Hozir nima qilyapmiz? Google'ga, Google degan kiyga 450 berib qo'yapmiz, Fiservga 250 berib qo'yapmiz. Xo'p. Endi bossak, bu xotiramizda saqlanib turibdi. Endi mget qilamizda shularni ovalamiz Google bilan. Fiserv degan kiylarni ovosak, mana birinchida 450 valyusini qaytaryapti Google ikkini, ikkinchida 250 ni qaytaryapti. Xo'p. Bu birinchisi. Endi utility komandalar bor ekan Redisda. Xo'p. Bularni ko'rsak juda cho'zilib ketadi. Hozir reja bo'yicha men nima qilmoqchi edim? Asosiy shu komandalarni ko'rib, shu komandalarni implement qilib ko'rmoqchi edik. Redisda o'zimiz Node.js'ni ko'tarib, endi menimcha shuni implement qilgani o'tsak bo'ladi. Yoki yoki utility komandalarni ham bir ko'rib olsak bo'ladimi ekan. Nima dedinglar? Chunki hozir bir soatcha vaqtimiz ketadi, yarim soat, bir soatcha buni implement qilgani. Menimcha shunga o'tsak bo'ladi CodeCrafters'dan implement qilishga. Xo'p. Buni Redisda yozish uchun shu saytdan foydalanamiz. CodeCrafters'dan kurs olgandim. Juda zo'r narsalar bor, kirib ko'rsanglar. Build your own HTTP server, your own Redis, DNS server kursingiz bo'ladi. Bu albatta mukammal serverlar emas, bazaviy o'zini primitiv tushunchalar, ya'ni bazaviy tushunchalarni berib, ko'rsatib, shuna qilib qanday qurish, ichi qanday ishlashini tushuntirib ketadi bu joyda va vazifalar challenge sifatida beriladi. Shunaqa qilib ishlanadi hozir. Shunda ishlab ko'ramiz. Men JavaScript tanlaganman. Kirsanglar har xil tillar bor: Go, Rust, Python, C++, Haskell, xohlagan tillarni tanlab challenge'larda ishlashingiz mumkin. Xo'p, Redis'dan boshlaymiz. Oldin ishlab ko'rgandim. Endi qaytadan ishlab ko'rishni bosamiz. Qaytadan boshlandi bu. Xo'p. Endi introduction. Ha, boshladik. Boshida introduction bilan kutib olyapti. Welcome to the build your own Redis challenge. Ya'ni Redis yasash challenge'ga xush kelibsan deyapti. Bu challenge'da biz Redis'dagi basic komandalar, ya'ni ping, get va setlarni implement qilib ko'ramiz va yo'l-yo'lakay event loop va Redis protokol haqida o'rganib ketsa bo'lar ekan bu kurs yordamida. Bu kursda, bu challenge'da qilayotganingizda. Va mendan til tanlashni so'rayapti. Til tanladim JavaScriptni. Endi language proficiency deyapti, intermediate tanlama, next questions ketdik, qancha ishlamoqchisan deyapti, everyday qilaylik, yo'q kerak emas, senga yordam kerakmi emaildan deyapti. Bossanglar kimdir yozib emaildan savollar bo'lsa savol javob qilib turishi mumkin. Birinchi o'rinda nima deyapti, shu repozitoriyani klon qilib ol deyapti menga. Git klon qilib, shuni klon qilaman, kopya qilaman birinchi va kod editor ochib olaman. Kursorga kiryapman. Hop. Birinchi yangi folder ochib olay. YouTube demo deb yozib qo'yaman hozircha. Bulardan chiqib turamiz. Close all. YouTube demoga o'tamiz va git klonda yozib shu folderga emas. Ha, bo'ldi. Git klonni chaqirib oldik. Endi bunimiz tayyor bo'ldi. Menimcha ozgina kattartirib qo'yishim kerak buni. Hozir ko'rinarli menimcha yaxshi. Yoki bo'lmi? Ha, ko'rinishi kerak. Ko'rinmasa yozsanglar ko'rib chiqamiz yana bir. Aytyapti, bundan buni qilishda JavaScriptdagi Node.js'dagi net moduldan foydalanyapti. Net yordamida server create qilamiz, TCP server va bu yordamida biz
har xil o'zimizga requestlar jo'natib ko'rishimiz mumkin. Birinchi o'rinda bu birinchi task serverda olyapti-da, uni commentdan chiqarib qo'yapti va server listen ham commentdan chiqarib qo'yishimiz kerak. Bu yerda 6379 portni berib qo'ygan, bilamiz. Registro o'zi native 6379 portda RAM bo'ladi. Shunga bular ham 6379 portdan foydalanib turibdi hozircha. Buni xohlasanglar o'zgartirishlar mumkin, lekin CodeCrafter o'zini test qilish jarayoni bor. Bu test qilyap turganda 6379 da bo'lmasa error qaytarib yuborishi mumkin. Menimcha birinchi step shuni o'zi, ikkinchisida ha, commit qilyapti. Empty commitni bosib yuboramiz ekan. Commitni bosdik va commit qilishingiz bilan bu testlarda run qiladi. Nima deyapti? Looks like the address is if to be a long running process. Test file it, debug through in your code crafters to see more. Try. Code crafters ga o'tib, debug false bo'lib qolgan ekan. True'ni bosaylik-chi, nima bo'lyapti ekan? Hop, ketdi. Menimcha debug false qolsin. Menimcha redis portni kill qilib yuborishim kerak. Hop. Losof I TCP 6379. Ay, nima bermayapti bu? Kill port 6379. Men tushunishlar uchun men oldinroq kompyuterimga Redis CLI ustanovka qilib qo'ygandim. 6379 allaqachon kompyuterimda zayn bo'lib qolgan. Redisni o'chirib yuborgandim, lekin baribir qolib ketgan bo'lishi mumkin. Shunga buni chiqarib yuborishimiz kerak hozir. Hop, port already in use deb bosib ko'ramiz. Shu komandani yozib ko'rsam hozir ishlamadi. Qaytadan qilib ko'ramiz. Tuk-tuk. Kill port ustavka qilgandimmi? Kill port 6379 bosib ko'ramiz. Yes, ustavka qo'yamiz ekan. Safka bo'ldimi? Yo'q, hali. Endi bo'ldi. Bu portda ishlamaydi, yo'q deyapti. Qaytadan run qilib ko'raylik-chi. Console log. Connection'ı handle qilib ko'raylik bir. Connection on data qilamizda. Data kelsa biz buffer'da olamiz va console log turib buffer olamiz. Bu hozircha turib tursa va bu yerga connection'ni console log'ga yozib ko'ramiz. Connection kelyaptimi yo'qmi? Hozir bu kerak emas hozir. Shuni o'zini yozib turamiz va run qilib ko'ramiz. Not main menimcha boshqa babkadaman. CD up tushunarli. Not up main.js run qilamiz. Hozir ham bo'ladimi? Bu ram bo'ldi endi. Endi commit qilib ko'raylik-chi qani. git commit hello empty ketdi. Hop, test past bo'ldi. Birinchi test o'tdi va bo'ldi. Birinchi etap o'tildi menimcha. Hozir bu yerdan ko'ramiz. Code crafters ga kirib. Ha, git push received deyapti va birinchi tushunmadim. Ha, birinchi repository setup tugatildi. Endi keyingi etapga o'tamiz. Continue qilib. Keyingi etapda biz ping komandaga respond yozishimiz kerak ekan.
bular ping komanda jo'natadi bizga. Xo'p, ping jo'natsa, biz serverimiz pong degan response yuborish kerak ekan. Mana yozyapti bu yerda, your server should respond with pong va pong RESP simple stringda encode qilingan. Bu Redis o'zi shunaqa stringda qabul qiladi kodlarni. Hozir ko'rib chiqamiz. Key stringlarni shunaqa deb qabul qiladi. Hozir kirib ko'ramiz buni ham. Birinchi bunu yozib ko'ramiz. Oddiy. Hop. Redis CLI ping. Pingni qabul qilishimiz uchun endi biz connectiondan data kelganda serverimiz shu datani qabul qilib qo'yadigan qilamiz hozir. Data kelganda buffer da olamizda va hop requestni shu yerga yozaylikmi alohida fayl ochaylikmi. Buffer kelganda const request qilamiz. Yo'q, requestni olamiz bo'ldi. Request teng buffer qilib turaylik, console log request qilaylik. Hozir tekshirib olamiz buni. Endi run qilib ko'ramiz. Yana node app main jest run qilamiz va ping degan komanda jo'natib ko'rishimiz kerak. Ping jo'natilgandan keyin biz serverimizga biz pong degan komanda bilan response jo'natamiz. Buni qilish uchun menimcha alohida connection ochib olishim kerak. Bunga hop, qayerga o'tsam bo'ladi? New connection. Yoki bormi? Adashmasam socket requestdan bor edi aytgancha. Shundan foydalanib turamiz. Hop. Connect qilamiz. Va portimiz necha edi? 6379 ga connect qilamiz. Tushunishlar uchun hozir bu serverimiz run bo'lib turgandan keyin bunga socket request jo'natishimiz kerak. Biz socket request orqali ping degan request jo'natamiz va serverimiz pong degan response qaytarish kerak boshlanishiga. Shuni qilib ko'ramiz. Buning uchun birinchi yana bitta socket request, alohida socket request tayyorlab olyapman. Socket requestimda client on deyapmanda close bo'ldi, bu tayyor ekan. Bular endi datani qilsam bo'ldi. Client on qilib turib nima deyapti? Genesis logic USB hub to mikrofon. Okay. Data keladi va olib data kelganda console log qilib ko'ramiz datani. Endi CD dedi bu cursor projects demo shu yerda not socket request bor ekan, shuni run qilib ko'ramiz. Yo'q, to'xtanglar, biz request yuborishimiz kerak aytgancha. Hozir bir chatni tekshirib olay, yana boshlaymiz yana qaytadan. Let's go. Support Node.js HashMap'ni nolda implement demang Redis uchun. Yo, Node.js HashMap'ni implement qilmaymiz. O'zimiz ko'rib olamiz qilganini. Net bu .net password kiritilmaydimi Redisni ulashda? Redisni ulashda password hozir CLI'ga ulanishingizda menimcha kiritilish shart emas edi. Men o'zimni terminalimda kiritmadim. Kill 9'da ishlasa kerak. Yo'q, ishlamadi u ham. Bittaram bo'lib olib keyin olib qolyapti, long running bo'lishi kerak deyapti. Test faylchani ko'rish kerak, nimani test qilyapti ekan o'zi. Siz bu faylda aytdingiz menimcha, spawn serverda aytdingizmi yoki
CodeCrafters o'zi test qilib turgan faylda aytib turgan bo'lsangiz, bular adashmasam shu serverda run qilishyapti birinchi va bu kodni tekshirib ko'rishadi NGSTga. Shunaqa ishlarda adashmasam. Netcat bilan test qilib ko'rsangiz bo'ladi lokalni davomcha, NC local host 60 makda ham bo'lsa kerak. Ha, aytgancha Netcat bor edi. Va Telnet degan narsa bor edi. Men Telnet o'rnatib ko'rgandim. Shu bilan test qilib ko'ramiz. Alohida yozib o'tirmasdan Telnet qilamizda portni yozish kerakmi-da? Bu ram bo'lib turibdi hozir. Telnet 6379. Buni kattaroq qo'laman. Try internet connect no root host unable to connect remote. Telnet local host 6379 kirilichi. Ha, ulandi. Endi hop. Bunga responsda ping jo'natsa, ping qaytarish kerak edi. Mana respons ping jo'natdik serverimizga va buffer qilib qaytarib oldi buni. Demak, request kelyapti buffer bo'lib. Endi buni stringga o'girib olishimiz kerak requestimizni. Buni qilish uchun kelli alohida fayl ochib olaylik. Handle request degan. Bu joyda handle request.js ochdik va hop export cons handle request bo'ladi bu. Teng async function bu yerga bufferda biz requestimiz keladi va biz nima qilishimiz kerak? Requestni stringga o'girib jo'natib yuborishimiz kerak. Birinchi buni qilish uchun xos. Buni qilish uchun birinchi request olamiz. Xo'p, birinchi const qilamizda parse request degan ochib olamiz va bu yordamida buffer'ni olib hop buffer'ni olib biz uni toString qilib va buffer toString qilib qo'yib bo'ldi shuni qilib yorsak va return qilamizda parse request va qazorib ketdi parse request qilib qaytarib yuboramiz. Yoki bittada shuni o'zini qaytarib tursak ham bo'ladi alohida variable ochib o'tirmasdan. Return qilamiz, bufferni stringga o'girib qaytarib yuboramiz hozircha. Va export qilib oldik. Const handle request teng require qilamizda. Buni olib kelib olamiz endi handle requestni olib kelib olamiz. Endi datani olamizda bu handle requestdan bufferni yuboramiz bunga. Return data qilib ko'raylikchi nima qaytargan. Ping qildik. Hozircha buffer qaytyapti. Console log qilamizda buffer to string qilaylik. Bu yerga yetib kelyapti menimcha zapros hali. Aytgancha serverda restart qilish esdan chiqibdi. Unexpected token export const handle request. Ay, modul exportsmida modulda esdan chiqib ketibdi import ishlatib yorib. Modul exports teng handle requestmida. Shunaqa ishlarmidi? Adashmasam shunaqa edi. Handle request modul shunaqa edi. Hozir bu yerda hop modullikini jo'natib qo'yibman. Common JS emas, modullikini bilsanglar export default qilib turib bosib ketsa bo'ladi-yu importlikda. Biz hozir modul JS'dan foydalanyapmiz. Shuning uchun shunaqa qilib foydalanishimiz kerak edi menimcha. Endi bosamiz. Telnet orqali yana ulanamiz qaytadan. Hop, endi ping degan requestni yozsak, mana requestimiz to'g'ri holatda kelyapti bizga hozir. Endi bunga pong degan response jo'natib yuboradigan qilishimiz kerak. Hop, bu response jo'natadigan qilish uchun biz birinchi bufferni stringga o'girib olyapmiz. Endi komandalar uchun alohida fayl yaratib olaylik. Commons.js degan va commons deymizda
xolos. Telegramda bir tekshirib olay, kimdir yozgan bo'lsa. Yo'q, hali hech kim yozmadi Telegramga. Bo'ldi. Const request commons degan fayl ochdim va unga request bor endi va u connectionni qabul qilish kerak bizdan va request komandamizni birinchi export qilib qo'yaylik, esimizdan chiqib ketmasidan modul export yo'q modul export request commands ketdi, bu export bo'ldi. Nima deyapti bu? Alias const export teng request hamayli e'tibor beramiz. Ishlash kerak. Hop request yoki bir nechta fayl yozsa ham ekan bunga. Kelinglar bir nechta komanda yozaylik bunga. Bitta komanda emas. Birinchi nima komanda yozamiz? Request parse qo'yiladigan, parse request degan komanda yozamiz va bu yerdagi buffer to stringni shunga o'tkazib qo'yamiz parse qilishga. Ikkinchi komandamiz nima bo'ladi? Ping komanda pingni qaytaradigan, pingga response qaytaradigan. Xo'p, shuni yozamiz hozir. Asos telefonda narsa kelib qoldi, uzr. Bo'ldi. Xo'p, birinchi parse request yozib olyapmiz va ikkinchisi send ping response qo'yamiz. Bu ham request va connection qabul qilinishi kerak va bo'ldi. Endi ikkovini import qilib turamiz. Export qilib turamiz to'g'riroq. Parse request bilan send ping response qilamiz va handle requestga boshqacharoq narsani implement qilib ko'ramiz. Bu yerda const request bo'ladi, teng parse request shu yerda foydalanamiz. Commandlardan chaqirib oldi parse requestni. Unga bufferni berib olamiz endi. Xo'p. Requestimiz shu bo'ladi. Endi komandamiz const command teng request ichidan olamiz komandamiz hozir ungacha olib turamiz buni. Endi if requestdan command kelsa, if requestni commandi bizda ping bo'ladigan bo'lsa, connection write qilamizda. Ay, bu joyda connection qilib ketibdi. Buffer bilan connection bo'lish kerak handle request. Masalan, connection write qilamizda, bunga nima yozishimiz kerak edi? Hop, o'tib shuni berib yuborishimiz kerak, pong rn. Va bo'ldi, hozircha shu. Endi tekshirib ko'ramiz. Handle request to'g'ri import qilindimi? Ha, buffer bilan bu yerga connection ham berib yuborishimiz kerak edi. Va buni return qilib turamiz. Datani o'chirib yuboramiz. Xo'p, birinchi data kelganda buffer bo'lib requestni buffer qilib olyapmiz va uni handle requestga berib yuboryapmiz. Buffer va connectionimizni handle requestda nima qilyapti? Bufferda olyaptida. Uni parse qilib olyapti. Parsda hozir to'g'rilab qo'yamiz buni. Ungacha tushuntirib olay va parse qo'ygandan keyin requestimizda bizda komanda kelyapti turadi, ping degan. Shuni olib olyapti command deganga. Agar commandimiz pingga teng bo'lsa, pong degan response qaytarib jo'natib olyapti. Endi parse requestga o'tib, uni to'g'rilab olamiz. Qayta edi. Commandsimiz dedi. Parse request bizda nima qabul qilyapti? Bizda bufferda o'zi keladi bunga va return qilamizda buffer to string qo'ysak bo'ldi menimcha bu joyda. Bo'ldi. Endi
request olsa. Şunu request deyip duruyla. Çünkü komanda gelişi anlamaz hali. Hop. Bu oldu request olsa ping eteyim olsa. Connection write kılıp pong yazı oraya yapıp biz. Run kılamız. Telnet'te yana tekrip kuramaz. Local host basamız. Ping. Ne oldu? Local kureli için ne oldu yaptı ya? Request. Qaytadan no demon app men js bilan run qilib ko'ramiz endi. Telnet to'ladamiz. Pingni bosamiz. Ping keldi. Request ping etayim bo'lsa connection write deyapman-da. Pongni jo'natib yubor deyapman lekin. Jo'natmayapti. Hop. Return handle request connection. Şey hatamdı. Return kerakmas mı kerak ki? Connection data buffer. A return kerakmas bitdi bo'lgani uchun. Request ping etgan bo'lsa qaytadan jo'natib yubordingiz. Qaytadan qilib ko'ramiz. Ishlash kerak endi. Yo'q, ishlamadi. Xo'p, bu ishlayaptimi bu joyi? Console log. Test qilib ko'ramiz. Console log request qilib ko'ramiz. Ping. Escape characters. Qaytadan run qilib ko'raylik uchun nima bo'lyapti ekan. Ping ishlayapti. Va buni parse request ga berib yuboryapti. Bu buffer kelyapti, console log buffer bo'lyapti. Buffer ishlayaptimi ekan bu joyda hozir? Ha, buffer ishlayapti va return qolyapti-da bufferda string o'girib berib yuboryapti. Va bu yerda requestda parse request qolyapti, lekin nimasi xato bo'lyapti? Chat yordam kerak. Qani. Evet, qolib ketmadimi asinxronku? To'g'ri. Lekin ishlashi kerak chunki evet shart emas edi parse request bitta li anaqa qabul qilyapti-yu, bu asinxron emas. Va buffer connection request olyapti. Tushunarsiz. Xo'p, code crafters'dan bu joyga kiramiz-da. Code example'ga kirib qarab ko'ramiz. Data'ni string o'g'irib olyapti. Biz ham shunaqa qilyapmiz. Fayllarga bo'lmay turaylik. Menimcha eksportlarda, import eksportlarda xato qilyapmanmi, bilmadim. Hoppa. Hozir. Connection on data deyapmiz. Handle request ishlayapti. Parse request ham ishlayapti. Parse deb turib request yozib ko'ramiz hozir yana. Ha, ishlayapti bu. If requestimiz teng pingga. Shuni tekshirib ko'raylikmi, requestimiz pingga tengmi yoki yo'qmi deb turib. Request teng pingga. False? Nimaga? Menimcha stringga o'girib olishimiz kerakmi yoki string bo'lyapti o'zi. Switchlardan foydalanib ko'raylikmi? Xo'p. Mana switchlardan foydalanib ko'ramiz. Switch qilamizda command deb yozamiz va commandimiz ping etayim bo'lsa
Hop break bo'lsin va nima qilishimiz kerak edi? Connections write qilamiz-da. Connection write qilib shuni jo'natib yuboramiz. Va default case berib qo'yamiz bitta. Default connection write unknown comment. Hop, endi bosib ko'raylik nima bo'larkan. Telnet ping boom. Nima? Comment is not defined. Ay, aytgancha request deb yozganman, nima? Qaytadan telnet ping unknown comment. Hozir kompyuterim zaryadkaga ulab olishim kerak. Buning uchun ko'chirish kerak buni. Bo'ldi, zaryadkaga uladik. Trim qilib ko'ring-chi. Ortiqcha new line chiqyapti terminalga. Komanda bo'yicha bo'lmagan qayga qolgan solution if condition yo'q. Request trim qilib ko'ring-chi, request lower case ga o'girilgan balki shungadir. Lekin upper case da berib ko'ryapmiz hozir. Commons. Da, trim qilib ko'rish kerak ekan, balki trim qo'yish kerak bu joyda. Buffer to string trim qo'yaramiz. Hop, telnet localhost ping pong. Ah, bo'ldi ishladi. Trim qo'yish kerak ekan. To'g'ri. Yozishdi mana. Komanda bo'yicha qani console logda ortiqcha new line chiqyapti dedi va trim qo'ying deyishdi. Trim qo'ydim. Ishlab ketdi. Endi buni test qilib ko'ramiz. Undan oldin console loglarimizni olib tashlashimiz kerak. Buni olib turamiz, kerak emas hozircha send ping response. Bo'ldi. Endi test qilib ko'ramiz. Nima deb yozish kerak edi? Cursors instructions-da test qilish uchun commit qo'ysa bo'ldi. Git add, git commit, main, pass, respond to ping. Stage qilamiz-da. Bosvoramiz, git push qo'ysa endi test qilish kerak. Hozir ko'ramiz nima bo'lyapti ekan. Hop, birinchi test passed, ikkinchi testimiz fail bo'ldi. Expected to response be return byte or pong bytes go to got unknown comment as file try set in debug. Fail bo'ldi deyapti. Nimaga? Chunki balki lower case jo'natyaptim ekan. Biz upper case o'tkazib ko'raylik-chi buni. Upper case qilib yana bitta bosvoramiz. Git add, git commit, main, hop, nima edi nomi? Pass respond ping stage, git push qo'yamiz. Nima? User didn't send a complete response or closed connection early. Return buffer to shunaqa ishlarmi upper case. Ishlarda buffer to string trim qilamizda requestimiz so upper case bo'lsin console log request upper case another one up main.js telnet ping hop
type of request qilib ko'raylik, nima ekan o'zi type? String. String. Shunaqa ishlarmidi uppercase. Hozir bir minut esdan chiqib ketibdi. JS to uppercase. String. Ha? String to uppercase shunaqa ishlarkan. Lekin const commenting return comment to main to string deyapti to uppercase to uppercase nima muammo yana qani yana yordam spelling why to upper case shunaqamidi rostdan spelling xato qilibman ping pong bo'ldi ishladi endi yana bitta git add bosib ko'ramiz git commit pass respond ping stage git push qilamiz test passed xato xaliyam hozir code crafters'ga o'tib responsni bitta ko'rib olamiz nima bo'lyapti ekan aytgancha bitta not bor ekan biz komandalarni shunaqa holatda olamiz ekan screencastni ko'raylikchi yo'q screencast emas qayerda edi testlari qayerda edi bularni esda yo'q testlar qayerda kelish hop debugni yoqib ko'ramiz men jestda span qayerda edi debug code crafters ham oldi bitta debugni tru qilib ko'ramiz va bu yerda hop endi parse requestga o'tamizda yo bu yerda requestga console log request qilib ko'ramiz va debug qilsa chiqishi kerak menimcha bu yerda tushunarli mana ortiqcha narsalar kelyapti bu shu formatda jo'natyapti menimcha komandalarni ha bu yerda notda yozib qo'yibdi shu formatda olasan degan komandalarni biz endi shu formatga o'zgartirib chiqishimiz kerak hozir chatga tashlab qo'yaman qanaqa formatligini mana test yozsa bo'lmasmidi shu test yozsa bo'lmasmidi endi parse requestga o'tib parse request to'g'irlab chiqishimiz kerak const buni nima qilamiz comment deb nomlab olamiz hozir endi commentimizni shu holatdan yechishimiz kerak hop endi rsp keladi deganda shuni o'rganib ko'raylikda nima qanaqa holatda ekan bu bunga o'tamiz rsp versions call description hop bu yerda r bilan n bu protokolni terminator ekan doim birorta komandadan oldin r bilan n ketar ekan mana doim partlarda ajratib turadi deyapti hop demak doim r bilan n olamiz ekan buni bitta not qilib qo'yishimiz kerak r bilan nni separate olib olishimiz kerak shunaqa holatda olib olishimiz kerak endi keyingisi hop buni bildik endi simple strings bulk string aggregate
arrays, hop, nulls, booleans. Boolean bo'lsa bu, array bo'lsa bu. Menimcha biz array da olyapmiz responsimizni. Mana array bo'lyapti-da 1. Arraydan oldin 1 bergani bu arrayimizda faqatgina bitta komanda bor degani menimcha. Ha, shunaqa edi. Hozir ko'rsataman. Mana shunaqa bo'ladi-da. Arrayda faqat ping degan komanda bor degani bu shunga teng. Yulduzcha 1 va r bilan n shu yordamida bo'lib olyapti va dollar to'rqib turib yana bo'lib olyapti, r n qilyapti deb ping beryapti. Dollar tor bu pingda, mana pingda uzunligi. 1 2 3 4 4 ta harf pingda shu va oxirida yana r bilan n qilib bosib qo'yapti. Bizga pingda shunaqa holatda jo'natib yuboryapti. Endi biz shuni o'zimizga o'g'irib olishimiz kerak. Demak, Redisda biz jo'natadigan komandalar shu holatda RES, RESP dedim, shu holatda boradi. Shuni Redis o'ziga o'girib, to'g'irlab yozib oladi. Xo'p. Endi buni o'girishimiz uchun nima qilishimiz kerak? Birinchi split qilib olishimiz kerak. Bu uppercase turib tursin. Endi command requestimizda command let qilib turaylik buni. Let command. Commandden command split qilamizda. R bilan n da alohida split qilamiz va return command qilib turaylik. Console.log command qo'yamiz. Endi tekshirib olamiz bir. Rostdan shunaqa kelyap turadimi? Nodemon app main.js. Qaytadi bu. Telnet localhost ulandim. Xo'p. Qayerga qo'ygandim? Bu biz hozir jo'natishimiz kerak bo'lgan format. Bum. Ya, uppercase o'chirib turamiz bu joydan. Endi telnet localhost va ikkitadan jo'natib yuboryaptimi buni? Menimcha bu telnetni xatosi, chunki oldindan bir shunaqa xato ko'rgandim telnetda, shunaqa formatda o'rgandimdan keyin telnetni o'chirib tashlagandim. Boshqatdan NC bormidi, Abdulaziz yozgandi chatga, shuni ustavka qilib shunda bosib ko'ramiz. Qaytadi u. Xo'p. Hozir shu yerda yozgandi. Bittaram bo'lib keyin qolyapti. Stringlar boshimizga yetyapti. Ha. Qatga yozgandingiz Abdulaziz, anaqani telnet alternativi bor edi-yu, NC mida, NS mida. Telnet alternativ telnet. Ha, NC ekan. NC install brew. Shuni ustavka qolaman o'zimga. Netcatda. Terminal brew install netcat qilamiz. Bu install bo'lguncha buni split qilib oldik. Menimcha to'g'ri ishlashi kerak. Xo'p, install bo'ldi. Endi qanday ishlatiladi bu netcat? Netcat localhost 6379 qilamanmi yoki set simplest config depends enable derboz mod kerak emas bularimiz. NC localhost 6379 qilaylikchi. Nima? NC netcat usage.
Asosiy local host 63-79 qildim mi? Yo'q. Hop. No volume concrete server listening on port 50. 63-79. Shu narsasiz. Sakin requestimizga qaytamizmi? Hozir men netcatni run qilishni ko'ryapman hozir. Hayron bo'lmanglar. Local host run. And see local host 6100. Şuna baksam ne yadır işleme yaptı. Local host 63-79. Endi işlep gitti. Hop command split console local'ımızda command'ımız kill yaptı bende. Ping kelyapti. Buni olamiz. Ya bu ham ikkita anaqa bilan jo'natib yuboryapti-ku nimaga? Nima sababdan? Ozimiz socket request yozib ko'ramiz shuni. Console log connection data bilan. Hop. Connect qilib ko'ramiz. Endi bunga connection berib yuboramiz-da connection aytib turib shuni yozib yuboramiz menga. Bo'ldi. Yuram o'tursin. Ay, bu xato qilibman. Hozir bir minut. Xo'p. Net connection. Request server net create server connect request cool connection American hub client right clams there cut it hazır example olamiz. Hop client write qilib turib buni olamizda endi bosib olamiz shuni. Hop socket request ha bo'ldi. Hop shu o'zimiz socket requestdan foydalanamiz demak.
netkatdan foydalanib ko'rdim, internetdan foydalanib ko'rdim, lekin nima gapdir, menda 2 slash bilan 2 backslash qaytarib olyapti. Tushunmadim nima bunaqa bo'lganini. Hozir buni o'zimning socket requestdan foydalandim, to'g'ri kelyapti. Endi nima qilyapti turadi? Biz commanddan split qilib olib, r bilan endi ajratib olyapmiz. Odatda shu formatda qani. Xullas shu formatda jo'natyapti requestlarni. Biz onu split qilyapmiz. Endi bo'lib olyapmiz. Xo'p, endi bo'lib olgandan keyin commandlarni alohida ajratib olishimiz kerak. Hozir ajratish uchun birinchi menimcha arrayda length sini olishimiz kerak. Const array length qo'yamiz va qaytadan boshqa nomga qo'yaylik. Const request lines qilamiz deb buffer trim trup split r bilan n va buni yo'qotib yuborsak bo'ladi. Endi arrayda length request lines da 0 set ham bo'ladi, ya'ni mana 1 arrayda length bo'ladi. Agar arrayimizda 2 bitta komanda, bitta key, bitta value bo'lganda shu 3 teng bo'lardi. Endi arrayda length 0 sini olyapmiz, bo'ldi. Xo'p, return qo'yamiz. Request lines hozir return qilib turamiz. Xo'p. Endi komandani yozamiz. Let komandamiz qaysi biri edi? Requestni ikkinchisi demak length bo'lsa, uchinchisi komandamiz ekan. Request linesni uchinchisi hozir static qilib turamiz, keyin to'g'rilaymiz buni, return qilamizda command qilamiz. Hop, endi hand requestga o'tamizda. Command qaytyapti. Requestdan const command deb nomlab olaylik buni. Command bo'ldi. Ping bo'lsa pong degan qaytaryapmiz buni. Command ping kichikda qilib turamiz hozir. Hop. Not socket requestimiz bosdi, endi pingimiz kamadimi? Console log command undefined. Console log request lines. Chunki mana 2 teng bo'lishi kerak edi, 3 emas. Yana necha xato ketdi. Xo'p, 1-4 ping request line and 0-1-2 uchinchisi ping qaytarish kerak bu. So log command ping qaytaryapti, switch command oldik. Case ping bo'lsa pong degan request qaytarib bor. Lekin lekin qaytarmayapti. Nimaga? Command bor, ping bo'lib kelyapti. Command teng pingami? Yoki trim yonasidan chiqdimi? Trim bo'lyapti. Split tantan. Buni ham trim qilib ko'raylikchi. Xo'p, ping bunda nima bo'lyapti? Ping working deb turaylik. Ping working ishlayapti, lekin jo'natmayapti. Connection write pong jo'natmayapti. Aytgancha socket requestimizda data kelganda qabul qiladigan narsa yozmadi, shunga ishlamayapti. Client on qilamizda data qilib turib, hoppa, yana xato. Client on data qilib turib, data kelganda console
log data'ni yozib olishimiz kerak. To'g'ri konsolga chiqarishimiz kerak shunga menimcha. Bom. Shunaqa qabul qilinardi. Client write qilindi, client data write qilgandan keyin connection write ping pong. Biz ham buni string o'g'irib olishimiz kerak. String qo'yishimiz kerak aytgancha. Bo'ldi, ping kelyapti. Endi test qilib ko'raylik-chi nima bo'larkan. Ishlar endi. Shuncha vaqt sarflab qo'ydik bu taskga. Pass respond ping. Git push qilamiz endi. Ungacha bir chatni ko'raylik-chi. Oldingizda bo'lsam ko'rsatar edim qayerga yana slot qiladi. Server ishga tushmagan edi. Ha, server ishga tushmagan ekan, yana slot qilib qo'yganda shunga Assalomu alaykum. Nima mikrofonda yozyapsiz? Juda sensitiv ekan. Mikrofon Razer. Razerning nima nomi? Xolos, yo'g'ini bilmayman. Ovozni pastlatayman asal. Juda baland kelyaptimi? Oh, bitta testimiz o'tdi bo'ldi. Congratulations deyapti. Endi keyingi etapga o'tamiz. Respond to multiple pings deyapti. Bir nechta ping komandalar jo'natar ekan, unga respond jo'natishimiz kerak ekan biz. Tester will expect to receive two pong responses. Tan tan tan. Just like the previous, you can hard code pong as the response for this stage. We will get to parsing client input in later stages. Hop. Yana pongni hard code qilib jo'natishimiz mumkin ekan, lekin hozir bizga echo qilib ikkita ping ping degan komandani jo'natishar ekan bu. Bular demak echo ga response yozishimiz kerak biz. Case endi biz nima kutamiz? Echo degan komanda kutamiz va bu komanda bo'lganda connection write qilib turib yana opa pong yozib olishimiz kerak bunga ham va break qilib olishimiz kerak bo'ldi. Endi komandani to'g'irlab chiqamiz. Request lines return command split. Hop. Shu holatda keladimi bu? Tester oldida so that and it is very like the code you had to be pass without any changes. O'tgan safar ishlatgan koding ishlash kerak deyapti bunga ham. Menimcha ishlamaydi hozir. Xatoni yozib qo'yganmiz. Menimcha. No demon up main just bosib ko'ramiz va not socket request run qilamiz lekin oldin ping ping deya yozib olaylik-chi. Ha, ishlamaydi. Hop, past multiple ping stage deb turaylik, git push qilib ko'raylik hozir. Errorlarni ko'rib olamiz. O'tib ketdimi testdan? Nimaga? Ha, menimcha bunaqa qilib jo'natishyapti, ular ping qilyapti-da yana bitta. Hop, R N ochyapti-da. Hop, bundan keyin tor qilib turib, R N qilib turib, yana ping jo'natib, yana R N qilib yuboryapti. Shu test case-larni yozmagani yomon ekan, demak, ha, bor ekan-u. Test case-da qani nima jo'natyapti turgani bular.
Expected pawn. Hop. GitHub test details var ekan. Binary testing orqa qaytib ko'raylikchi qani. Test bind test echo. Shumi? Shu bu yerda yo'q. Orqa qaytish qani? Notification kelib qoldi YouTube'da. Test ping pong. Bu yerda yozmayapti menimcha. Mayli. Xo'p, bu o'tib ketdi bunimiz. Endi keyingisiga o'tamiz. In this stage your server will need to handle multiple concurrent clients, just like the previous stages. All clients will only send ping commands for now. Two other threads are implemented in loop to do in JavaScript. However, the concurrency that most standard functions to support this kind of behavior. You had the previous. Juda omadlimiz ekan. Boshqa language-larda alohida thread yaratib o'tirish kerak deyapti, lekin sen JavaScript yozgansan, shuning uchun oldin yozgan koding ishlab ketishi kerak bu stage-ga ham deyapti. Demak, qani bosib ko'raylikchi. Git add, git commit main. Hop. Pass handle concurrent clients git. Nima bo'ldi? Git add, git commit main handle concurrent clients deymizda git push. Уже up to date deyapti. Nimadir o'zgartiraylikda. Handle request nimani o'zgartirsa bo'ladi. Bitta kommentariyani o'qib qo'yaylik. Qani ko'raylikchi, o'tib ketamikan bu yerdan. Birinchi test, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi test, seshtordan o'tdi, o'tib ketdi. Omadli bo'ldi bu ham. Endi echo degan komanda. Xos qilmadikmi buni? Mana echo degan komandani olib, ping-pingni jo'natdimmi men? Tushunmadim. Mayli, ko'raylikchi, bu komandani jo'natar ekan, xo'p, buni yozib olaylikda. Shunaqa holatda kelyapti bu. Ikkita lengthi bor ekan. Xo'p. 4ta birinchi buni olyapti va 3ta lengthi bor deb turib buni olyapti. Endi multiple bunaqalar holatini ham ko'rib chiqishimiz kerak hozir. Buni qilish uchun parse requestga o'tamizda, shuni to'g'irlab chiqishimiz kerak parse requestimiz endi. Hozir nima qilamiz, buni olamiz va bizga shu holatda request kelyap turgan bo'lsa, birinchi o'rinda biz length sinab olishimiz kerak. Arrayda length sinab oldik. Bu nechtaligini chiqarib beradi. Hozir bunga kommentariya qilib turib, yulduzcha 2 qilib yozib turaylik va split qilib to'g'irlab olganmiz. Hozir bizda arrayda shu holatda kelishi kerak rezultatimiz. Birinchi yulduzcha 2 keladi. Keyin dollar sign bilan to'r keladi, keyin echo komanda keladi, undan keyin dollar sign bilan 3 keladi va hey degan komanda keladi. Shunaqa bo'ladi. Endi echo ga response jo'natishimiz kerak. Echo hey desa, biz hey ni qaytarib yuborishimiz kerak bo'ladi hozir. Xo'p, biz tartiblangan arrayimiz bu joyda shu holatda bo'lishi kerak. Endi
Endi condition yozishimiz kerak bunga if array the length start with turib yulduzcha bilan boshlansa yulduzchani olib olib length'ni o'zini qaytarib olishimiz kerak. Endi shunaqa bo'lsa countimizda count'ni olamiz. Hozir bizga bu joyi kerak, yulduzchani chiqarib olishimiz kerak bundan. Endi slice qolamiz, parse int qilamizda birinchi array the length'dan slice qolamiz. Vay. Basilib ketdi. Slice qolamiz, yulduz birinchisini slice qolamiz, yulduzchani emas. Va count'imiz keladi endi. Hop. Count'imizni saqlab olsak bo'ladi. Bizga endi bu 2 ni berish kerak hozir. Ha, 2 ni beradi bu. Endi komandani alohida saqlab olishimiz kerak. Komandani saqlashimiz uchun bizga birinchi komandamiz bu bo'ladi. Echo degan komanda bo'ladi. Buni ochirib turamizda const command qilib turib, request lines qilib turib, bundagi hop doim birinchi array the length'i, keyingisi komandani length'i, keyingisi komanda kelsa, demak bizga ikkinchi kerak bo'ladi hozir. Va qolgan anaqalarda chiqarib olishimiz kerakmi yoki yo'qmi? Hozir test qilib ko'ramiz. Bu ikonni qaytarish kerak. Hop, echo command. Bo'ldi. Endi clock qilib ko'raylik-da buni. Va count qilib ko'ramiz. Hozir socket request'ga connection write bosib ko'ramiz. Nima bo'ldi? Slice is not defined. Array the length i zapitay bo'lib qopti u joy. Tochka emas. Bo'ldi. Qaytadan qilib ko'ramiz. Return command. Commandimiz bu tashqariga chiqib ketib qoldi. Hozir return turi qilib turaylik bo'ldi. Hozircha kerak emas return qilish u. Bizga log bo'lsa bo'ldi. Xo'p. Ping bilan 2. Menimcha to'g'ri qaytyapti. Ping bilan 2, lekin biz ikonni qaytarib ko'rishimiz kerak. Mashina olamiz. Va qaytadan bosib yuborsak, echo bilan 2 qaytyapti. Hop, endi to'g'ri bo'ldi. Ha. Va commandda biz nima qilishimiz kerak? Uppercase'ga o'girib olishimiz kerak ekan, chunki ping kichkinada, echo kattada qaytyapti. Keyinchalik to'g'rilab olamiz buni. Hop, hozircha echo bilan 2 qaytyapti. Endi qolgan qismlarini ajratib olishni o'ylashimiz kerak. Hop, endi echo message'da qolgan joylarini jo'natishimiz kerak. Masalan, echo qilib turib hey, hello world deb yozishi mumkin. Hozir echo qilib turib, 3-sini o'zini qaytarib yuborsak, buni o'zini berib yuboradi. Ya'ni 4-sini qaytarib yuborsak, buni o'zini berib yuboradi. Biz nima qilishimiz kerak? Bularni ham olishimiz kerak. Buni qilish uchun hop, iteration qilib ko'ramizmi? Ha, iteratsiya qilib ko'ramiz. For let i teng 2. Nimadan ikkinchisidan boshlayapman, chunki 0, 1, 2. Mana shu yerdan keyingilarini olyapman. 2 ga teng qilib olyapman-da, komandadan keyingilari, chunki komandamiz bizda 2 dan boshlanyapti. I kichik yoki teng. Bu countdan kichik yoki teng bo'lishi kerak. Hozir ko'rib olamiz. Hozir to'g'rilaymiz buni. I++ qilyapman. I teng 2. Ga i countdan kichik bo'lishi kerak, lekin countimiz bizda 2 ga teng bo'lyapti. Bo'ldi. To'g'ri ketyapti. Endi
yerda let echo messages degan array yaratib olamiz. Bo'sh array bo'ladi bu. Messagelarni push qilamiz bu yerga echo messages push qilamizda. Request lines da hop bizga bunisi kerak. Hey kerak va undan keyingisi kerak. Doimiy juft sonlarini push qilib ko'ramiz. 2 kere 2 ni push qilib ko'ramiz va yana bir log qilib ko'ramiz echo messagesda. Socket request ha hey deb qaytaryapti. Yana boshqatdan boshqacharoq qilib ko'raylik-chi. Nimadir qo'shib ko'ramiz yana. Xo'p, dollar sign bilan tor qo'shamizda, ya 5 qo'shamizda. R and qilib turib hello deb ko'ramiz. To'g'ri qaytamikan yo'qmi ko'ramiz yana. Hey va unknown common. Nima uchun? Chunki length 2 turibdi, aytdi 3 qilib qo'yish kerak buni. Bo'l hey bilan hello to'g'ri qaytyapti endi echo messageimiz. Endi shuni echoga berib yuborsak bo'ldi. Yoki else qilamizda buni ham ko'rib qo'yilik. Komandamiz else qilamizda command ham global ga jo'natib yuborsak bo'lar ekan. Let command o'zi command ting request lines ikkinchisi. Hop. Bo'ldi. Endi return qilib turib, nimani return qilishimiz kerak? Command bilan echo messages ni return qilishimiz kerak. Endi bu joydan request qilib turib, requestni keladi data qilaylikda, datani commandda ping bo'lsa shunaqa qil deymiz. Ping bo'lsa bunaqa qil deymiz. Xo'p, commandimiz upper case'da bo'lishi kerak. Command to upper case shunaqa yozilarmidi? Ha. Va buni ham pingni ham upper case'ga o'girib qo'yamiz, ikonni ham upper case'ga o'girib ko'ramiz. Bu bo'lganda hozircha test qilish uchun любой bitta so'zni yozib ko'raylik-da, keyin to'g'rilab qo'yamiz buni ham. Not socket bo'ldi. Working degan qaytaryapti. Endi echo bo'lganda biz responselarni qaytarib oladigan qilib qo'yishimiz kerak. Buning uchun connection write qilib turib nima qilishimiz kerak? Dataga data'ni nima bor edi ichida echo messages bor edi. Shuni qaytarib yuborishimiz kerak, lekin uni ham join qilish kerak edi, adashmasam rn bilan. Hey, hello. Ha, join qilib turib hey, hello ni qaytaryapti. Xo'p, endi buni test qilib ko'ramiz. Pass stage nomi nima edi? Implement echo. Echo git push. Xo'p, pass bo'lyapti. Ungacha chatni bir tekshirib ko'raylik yana. Dasturlashni qaysi sohasida o'qigansiz? Yozilib ketdi. Getcom kompyuter ishlashini bilar ekansiz demadingiz. Xo'p, dasturlashni qaysi sohasida o'qigansiz? Front end backend o'qiganman. Hozir backendda ishlayman. Index 2 emasmi? Ha, index 2. Adashib boshqasini yozib yuborganman ekan. Xo'p, endi Telegramni ham bir ko'raylik-chi. Doimgida Telegram bombosh. Test failed, cannot parse reply vault, reading string, reading failed. Hop,
bu fail bo'ldi. Test case'ga o'tib ko'rib ko'raylik-chi, nima bor ekan bu joyda. Test case'ni ochamiz va Hello World, Mangoes, Apples, Orange bular jo'natyapti. Tushunarli. E-commerce'imizga nima qilishimiz kerak? R bilan endi qo'shib jo'natib yuborishimiz kerakmi? Not socket. Hey, hello. Bo'ldi. Buni bo'lib jo'natyapti. Endi hey, hello. Menimcha shunaqa jo'natish kerak. Get at get commit pass implement echo git push qilamiz, tekshirib ko'ramiz. Apply apples and apples o'tmayapti deyapti. Hop, code example'dan ko'ramiz. Ko'p vaqt sarflamadi bunga. Hop, code example'da command echo bo'lsa write qilyapti-da message'da join qilib rm bilan berib olyapti. Buni shunaqa syntax bilan beryapti menimcha. Hop, yana bitta example ko'raylik-chi. Uppercase plus message rn. Hop, biz ham plus message bilan berishga harakat qilib ko'ramiz, hozir nima bo'lar ekan. Plus bilan plus sign bilan beraylik-chi. Plus message qilib turib randomni bosib olyapti, bo'ldi. Nima gap, to date bo'lsin, sahnaga chiqmayapman chunki. Bo'lma. Hozir pas bo'ldi. Ha, demak, plus sign bilan jo'natishimiz kerak edi. Requirement menimcha noto'g'ri qo'yganmanmi? Noto'g'ri jo'natib qo'yibman. Tushunarli. Implement, set va get. Endi keyingi etapga o'tamiz. Set va get implement qilishimiz kerak. Ko'rganimizda set qilib turib key va value'ni berib qo'yamiz va get yordamida yozgan key va value'imizni olib olishimiz kerak endi. Hozircha expire qo'yishimiz shart emas, u keyingi stage degan. Set va getning o'zi yetarli. Hop. Birinchi kodimizni sal tartibga keltirib olaylik, juda yoqmayapti ko'rinishi hozir menga. Command qilamizda bunga parse request deb kommentariy ortiqchalarni o'chirib yuboramiz. Xo'p, buni ham o'chirib yuboramiz. Console turib send echo response turib bunga has buni buni command qabul qilish kerak bu. Yo, command emas bu. Request nima bergandik? Message qabul qilish kerak va return qilinishi kerak. Messages va connection qabul qilinishi kerak ekan. Messages'ini join qilib turib berib yuborishimiz kerak. Hop, bunga endi
bu yerga import qilamiz. Avval import qilishdan oldin eksport qilishimiz kerak bu joydan. Send echo response da olamiz va send echo response da olib, hop, qayerda edi bu? Ha, shu joyda edi. Shu joyga return qilishimiz kerak. Xo'sh. Hop, shu joyga return qilishimiz kerak. Send echo response ga birinchi datani echo messagesi, keyin connectionni berib olamiz va bo'ldi. Messages kelyapti bunga. Messages kelish kerak, bu ham kelish kerak bo'ldi bu ham. Yana qaysi komandalarni to'g'irlasak bo'ladi ekan? Qaysi files? Set request files. Handle request. Yana bir test qilib ko'ramiz, bu evade kerak emas edi, bitta. At bitta oldingiz stajda test qilish imkoniyati yo'qmi yana bunda? Yoki menimcha yo'q. Bu hozirgi stajda test qilyapti. Hop, bilib olamiz hozir keyingisida. Set va get implement qilib ko'raylik avval. Yana bitta case yozamiz. Switch case'imizga case bo, set bo'lsa, hoppa, set bo'lsa, send set response qilamizda datani echo messagesini berib olamiz va connections berib olamiz va break qilamiz. Yana bitta case yozamiz. Endi get ga yozamiz. Send get response deb yozamiz datani messages'ni berib olamizda connection'da beramiz endi bunga va break qilib qo'yamiz keyingi defaultgacha o'tib ketib qolmasligi uchun. Endi bu joyga create qilishimiz kerak ikkalasini, send set response va send get response ni create qilishimiz kerak va commands ga o'tib const send set response deb bo'ladi, messages keladi bundan va connectionda qabul qilib olishimiz kerak. Bu connection orqali write ni jo'natib yuboramiz oxirida. Xo'p, va set get response yozamiz hozir. Consent get response deb messages qabul qilish kerak bu va connection ni qabul qilish kerak bo'ldi. Endi bunga const qilamizda. Xo'p, messageimiz kelyapti o'zi. Endi bundan value ni olishimiz kerak. Const value teng. Xo'p, messagesdan value ni olishimiz kerak. Hozircha messages to'g'ri tursin-da. To'g'rilaymiz buni ham yana. Value ni o'zi messages bo'lib tursin. Hop, set va get ni berdik, bunga echo messages ni berib yubordik va connection ni berib yubordik. Data ni o'zini berib turaylik. Va import qilib qo'yamiz buni. Send set bilan send get ni import qilib qo'yamiz. Bu value data ni ola request deb yozib olamiz bunga. Bunga ham request deb yozib olamiz. Requestni echo messagesini oldik bunga. Bunga ham requestni echo messagesini oldik value qilib. Chunki komanda kerak bo'lib qolsa, requestdan komandani olib ishlataveramiz keyinchalik. Xo'p, bu qismi bo'ldi. Endi example ko'rishimiz kerak qanaqa holatda ketishini. Kommentlarda bormi-gan? Ya?
set my key bilan my value berishar ekan bular, lekin qanaqa holatda berishadi? Set my key my value. Menimcha beradigan holati agar set my key bilan my value bo'lsa, bu kelish kerak, 3 bo'lib kelish kerak. Xo'sh. Shundan bitta example olamiz. Ko'rib to'g'rilagani. 3 bo'lib kelish kerak, r bilan n da terminator bo'lishi kerak va birinchi dollar sign bilan set 3 ta length bo'ladi. Yana dollar r n terminator, yana set, yana r n terminator bo'ladi. Xo'p. My key da nechta? My key 5 ta bo'lar ekan. Terminator my key yana terminator bo'ladi va my key my value. Bunda 6 tami yoki 7 tami? 7 ta ekan. 7 bo'ladi da terminator bo'lib turib my value rn. Shu holatda yuborishimiz kerak va socketda requestimizda va buni to'g'rilab set qilib qo'yishimiz kerak. Set qilishimiz uchun biz bitta global setda bitta memory ochib olishimiz kerak. Hozircha bizga nima kerak bo'ladi? Hozircha bitta JSON o'zi kerak, yetarli bo'ladi. Memory nuqta js qilaylik. Module experts teng shuni o'zini qilib qo'yamiz. Hop. Endi memoryni shu joyga import qilib olsak bo'ladi. Const memory teng require mode memory. Bale. Hop, requestimizni yana bir ko'rib chiqamiz. Endi buni bo'lib chiqishimiz kerak requestimizni. Birinchi o'rinda bizga kiyimiz kerak bo'ladi. Kiyimiz shu mayki kerak bo'ladi. Undan keyin valyumiz kerak bo'ladi. Key va valyuni olishimiz kerak birinchi o'rinda. Buni olish uchun buni responsga o'zgartiramizda. Hozir responsimiz adashmasam shu holatda kelishi kerak mayki va my value degan holatda kelishi kerak. Shundan keyin key teng bo'ladi. Responsni 0-siga teng bo'ladi key. Hop. Const my value teng bo'ladi. My value emas, value o'zi teng bo'ladi responsni 1-siga. Bu key, bu value bo'lyapti shunda. Endi o'qirishimiz kerak biz key bilan value'ni hozir yaratgan qayerda edi? Bu memory'imizga joylab qo'yishimiz kerak. Memory deymizda key qilib turib, bu value'ga teng bo'lib qolishi kerak. Bo'ldi. Endi connection write qilib turib, bunga. Nima berib olishimiz kerak? Kod example qilaylik. Hop, message r n set qilinsa ok berib olishimiz kerak. Tamam. Endi test qilib ko'ramiz. Hop. Nodemon app main.js endi socketimizni run qilamiz. Undan oldin yana bir ko'rib olaylik. Response tutun. Go. My key bilan my value. Xo'p, yozdik. Endi memory'ni ham bir log qilib ko'raylik, to'g'ri ishlayaptimi ekan. Memory bostik go. Ishlayapti. Xo'p, buni o'chirib yuboramiz. Endi send get response da ham xuddi shunaqa qilamizmi? Ha, deyarli shunaqa qilamiz va value kerak bo'lmaydi bizga, faqat key kerak bo'ladi. Endi memory'dan key bo'lcha value'ni olishimiz kerakmi shunda? Ha, value'ni olishimiz kerak endi get request'da. Xo'p. Const
const value teng memory'dan memory'ni keyin jo'natib boramiz ve connection write qilib turib bunga response jo'natamiz ekan yoki okay, okay deganini jo'natib qo'ysak bo'ldimi ekan. Go bo'lsa agar get bor bo'lsa store'dan get qilib turib message olyapti-da. Return connection write if value bo'lsa connection write qilib turib value value'ni length'si va value'ni berib qo'yapti. Ha bo'ldi, shuni kopya qilamiz. Write qilib turib hop value'ni length'sini olyapti. Buni length'sini va value'ni o'zini berib qo'yapti. Shu hozir reja bo'yicha shu holatda kelishi kerak. Masalan get bo'lsa 4 bo'ladi-da, rn yozuv bo'ladi-da, 4 degan ha degan so'z kelishi kerak. Bitta if statement qo'yib qo'yamiz. If value bo'lsa connection write qilamiz, else bo'lsa connection write qilib minus bir berib yuborish kerak edi. Ha, minus bir berib yuborish kerak edi. Hozir bu anaqalar testda yozilgan, lekin testni ochib o'qib o'tirmadim-da, birovni kodidan ko'rib shu joydan example'larini ko'rdim. Jo'natishimiz kerak bo'lgan response example'larini. Endi test qilamiz. Git add git commit main set get pass qilib turib git push qo'yamiz va testni kutamiz. Test fail bo'ldi. Cannot read properties messages join request message join qayerda bor u? 26. Buni request messages mas request echo messages bo'lish kerak menimcha. Oh, hozir bormaydi. Wow. Git git commit main pass set get git push bosib boramiz, testlarni kutamiz. Birinchi test pass, ikkinchisi ham, lekin 5-chi stage'da fail bo'ldi yana. Hint, EOF is short for end of file. This usually means that your program either didn't send a complete response or closed connection early. Yana connection erta close bo'lib qolyapti, chunki yana return bilan buni berib yuboryapmiz ekan. Git add, git commit, git push. Koreyalcha ishlayotganim yo'qmi? Send echo response. Ha, bunga ham datani o'zini yozib qo'yamiz. Request echo messages join. Xo'p. Bo'ldi, xato nima qilyapti turganini topdim. Oldin vaqtda data bilan echo messages o'zini berib yuboryapti turdim ekan. Hozir datani berib yuboraman. Datani ichidan echo messages olyapman bu joyda. Bo'ldi. Yana pas qilib ko'ramiz. İşlemesi en bölümüydü. Oh, expected mangoes got M. Hop. Değerli işledi. Başka error hazır. Pierce kabul kıldı. Lekin mangoes da ol olmadı. Get 2 yandan ki. Bunun sebebini mi bölüşü mümkün? Get response tekşirip çıkayımız hazır. Birinci echo message store yapbiz. Ve value store'dan response. Response'ni 0'ci key bo'lyapti bu. Value qilib memory'dan key'da olyapmiz value qilib. Agar value bo'lsa buni yozib olyapmiz. Plus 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 plus. Balki plus bilan yozish kerakdir. Menimcha bu joyda xato yo'q. Va yo'q bo'lsa connection write minus qo'yapmiz. Value bo'lsa
plus dollar sign qilib turib, value ni yozib RN bosib qo'yamiz. Xo'p. Endi set response da balki kamchilik bordir. Set response da home yozish stol olyapmiz va response da 0-sini bosib qo'yapmiz. Response da 1-sini value qilib qo'yapmiz. Endi memory ga key bilan value ni bosib qo'yib berib qo'yapmiz. Xo'p. Connection right, okay beryapmiz. Bo'ldi. Hozir bu joyda bitta joyni to'g'riladim response da. Yana bir test qilib ko'raylikchi. Balki shu joydandir. Pass set get git push. Push bo'lguncha chatni bir o'qib qo'yaychi. Hello world, what is PubSub in Redis? Plus belgisi string ichida bir marotaba kelyapti tarixda. What? Ko'zni asrash kerak. Ha, to'g'ri. 2 soatdan oshib ketibdi stream vaqti va. Kommentariyani o'qigani kirishim bilan testlar past bo'pti. Xo'p, yana bir recap qilib chiqaylik nima qilganlarimizni. Birinchi mainda server yozib oldik. Ha, uni 6379 portda ko'tardik UTCP serverimizni va handle request degan handle request uchun alohida function yozib qo'ydik. U komandalarni qabul qilyapti. Komandamiz ping etayim bo'lsa pong degan response jo'natyapti. Echo bo'lsa send echo response jo'natyapti. Bizda echo response bu yerda biz yozadigan response dagi messagelar, ya'ni misol uchun terminalga o'tadi. Echo hello world desek, bu ham mana shu ikkala so'zni qaytarib beradigan narsa bo'lyapti hozir. Va keyingisi handle request da set bo'lyapti. Set uchun set qilib turib my key my value berilsa, shu my key da my value qilib turib storeya saqlab olyapti. Keyinchalik get qilib turib my key olinsa, bizga my value ni qaytarib beradigan bo'lyapti u joyda send get response da. Hop, bu ham pass bo'ldi. Endi eng oxirgi stage qoldi bu kursimiz. Bu expire. Endi px bilan millisekundlarda o'chib ketish vaqtini yozishimiz kerak. Bizga set yozadi, random key, random value va px 100 qilib beradi. Shunda o'chib ketish vaqtini biz yozishimiz kerak bo'ladi. Hop. Get random key encoded as rsp bulk string. Example bormikan rsp stringda? Example is example. Mayli. Hozir nima qilishimiz kerak? Biz bu joyda expiration bormi yoki yo'qmi shuni tekshirishimiz kerak. Set qilyap turganda. Birinchi expire commandni qayerdan olishimiz kerak? Buni adashmasam 3-sida px bo'lib kelish kerak. Random value px va 100 ha. Xo'p, birinchi key kelyapti, value kelyapti va 3-sida expire command kelish kerak, response ni 2-sida keladi va expire time keladi, response ni 3-sida bu keladi. Xo'p. Millisekunddagi time ni shu joyga olyapman. Endi tekshiraman. If expire command bo'lsa, expire commandimiz teng bo'lsa px ga, xato bo'lmasligi uchun shuni ham uppercase qo'yaylik. Uppercase va bu yerda ternary yozib qo'yishimiz kerak. Expire commandimiz px ga teng bo'lsa set timeout berib qo'yamiz bunga yoki ha. Qaysi yo'ldan foydalansak bo'ladi? Bizda expire command bor bo'lsa, ya'ni bu px'imiz bor bo'lsa, memory'imizdan bu joydan delete qilishimiz kerak buni. Qani, bu value bilan keyda to'liq delete qilishimiz kerak bo'ladi. Agar expire command bo'lsa, nima qilishimiz kerak biz? Memory'ga yozilib turgan narsaga set timeout bilan yozib qo'yishimiz kerak memory'ga. Bu yo'l bilan emas, set timeout bilan va bir necha soniyadan keyin bu o'chib ketib qolishi kerak. Shu yo'ldan foydalanamiz. Xo'p, unda bu joyga
and expire time diye koyup görmez. Expire command uppercase ve expire time bu ise set timeout yazamız ve bunge expire time beri oramız bu joyga. Set timeout yazıp bir neçe soniyadan keyin delete qilib turib memory'dan kiydi mi? Ha, kiydi to'liqligicha delete qilishimiz kerak. Hop. Tekrar ko'ramiz. Socket request. Hop, my key, my value bunu 5 qilib qo'yamiz va nima kelish kerak edi? Px kelish kerak edi va rn berib, lekin px'dan oldin adashmasam dollar sign bilan 2 kelish kerak lengthsi. Rn yoki kelmasmidi? Set 5 ha kelish kerak. Rn yana dollar sign bilan necha sekund berib ko'rsa bo'ladi? 10 sekund qilaylikmi? 5 sekund qilaylik. 5000 beramiz. Yo'q, 5000 dan nechta? 5000 degan. Tor RN 5000 beramiz. Hop. Bo'ldi. Set qilyapmiz my key my value'ni px bilan 5000 millisekundgacha. Va console log data to string qilamiz va yana set bu joyga ham set timeout yozamizda. Console log ko'ramiz. Data to string bo'lsa ishladimi? Xo'p, bir necha soniyadan keyin chiqarib ko'rishimiz kerak, lekin bu qiziq emas. Keyinchalik qilamiz. Hozir shunchaki to'g'ri ishlayaptimi yo'qmi tekshirib ko'ramiz, bo'ldi. Agar ishlayap turgan bo'lsa yana bir tekshiramiz. Xo'p, nodemon app main.js not socket request go my key my value px menimcha ishlayapti bu va va memory key time value endi socket requestdan data kelganda tekshirib ko'rishni bosamiz data to string buni qilish uchun set timeout yozamizda memory just import qilishimiz kerak. Const memory thing require YouTube ay tashqariga chiqib ketyapmiz. Ishlash kerakmi? Ichida memory bor. Qani ishlamagan. Set timeout va expire time'imiz bu 6 sekunddan keyin ishlashi kerak. Nargimiz expire time'imiz 5 sekundga berilganda console log qilamiz, memory'ni chiqarib ko'ramiz. A to'xtala. Ishladimi yoki yo'qmi? Bayje ishlashi kerak. Bitta bosib ko'raylikchi qani. 1 2 3 4 5 yo'q. Menimcha soketni xato qildim bu joyda. Set timeout, console log memory 6000. Memory'ni yozib ko'raychi, o'zi ishlamagan. Hot, ha, tushunarli. Memory key value.
Lock. Altming va ishlamagan. Nima bo'lyapti? Bo'ladimi? Console log ichiga set timeout yozib, yana console log yozib qo'yibman. 2 3 4 5 6. Ha, bo'sh keldi. Yana bitta set timeout yozib ko'raylik-da. Ishlayaptimi yo'qmi tekshirib ko'ramiz. Console log memory'ni set timeout emas, immediate qilaylik shuni. Va orqasidan set timeout bilan tekshirib ko'ramiz. Birinchi my key da my value bor edi. 6 sekund o'tsin hozir. 6 sekund o'tdi va yo'qolib ketdi. Ishlayapti. Endi test qilamiz buni ham. Git add oxiriga tapiydi bu. Git commit main pass expiry stage. Git push bosamiz va kutamiz. Yettinchi test past, endi oxirgisini kutamiz, kutamiz va tugadi. Tamam. Shu edi challenge Code Crafters'da. Tabriklayman, tugadi deyapti. Xo'p, buni tugatdik. Xohlasanglar bazı tekin anaqalari bor buni, kurslari bor va pulliklari ham bor. Katalogga kirsanglar, ba'zilari tekin edi. Masalan, bu DNS server hozir tekin turibdi, chunki beta versiyada hozir. Endi tuzib chiqishyapti buni planlarini, shunga tekin turibdi. Lekin ba'zilari pulli. Shularda kerakli joylarini qilib tugatsanglar bo'ladi. Narxi ham uncha qimmat emas, masalan 30 dollarmi shunaqa 3 oyga. Bemalol sotib olsa bo'ladi. Va kanalimga GitHub'dagi versiyasini ham bir tashab qo'ygandim. Kanalim o'sha edi. GitHub'da ham har xil GitHub linklarni berib qo'ygan shunaqa challenge'lar uchun. Shulardan foydalanib qilsanglar ham bo'ladi. Hozir topamiz. Mana GitHub'da build your own X degan joy ekan. Shu joyda juda ko'p narsalar bor. Mana. O'zi 3D renderer ham yozsa bo'ladi, augmented reality, BitTorrent clientlar har xil tillarda Node.js, Go, C# Sharp, Pythonda ko'rsatib bergan. Bu GitHub kodlarga linklari shulardan ko'rib o'rgansa bo'ladi. Kanaldan shu joydan topsanglar bo'ladi. 23-oktyabrda yozilgan post ekan bu. Va bazı muammolarda juda ko'p qolib ketib qoldik. Oddiy joylarda, misol uchun uppercase syntax errorida boshqa anaqa tarlashim kerak ekan. Suggestion beradigan kod editor ochish kerak edi va juda ko'p oddiy xatolarda qolib ketib qoldik. Shunga vaqtimiz ko'p ketib qoldi. Hozir adashmasam 2 soatdan ancha ko'p bo'ldi stream. Endi chatga o'tib savollarni ko'rib chiqamiz. Moshni olovchi bratim, rahmat, rahmat. Oxirigacha kuzatib ko'rib turdinglar. Set timeout o'ylagandan boshqacha ishlarkan zo'r. Qanaqa deb o'ylagandingiz? Men xato ishlatib qo'ydim boshida, console log qildimda set timeout bosib yana console log qildim. Shu joy xato bo'lib qoldi. Bol Telegram'dagi savollarni ham bir tekshirib ko'ramiz. Agar savollar bo'lgan bo'lsa qaraymiz. Bo'lmasam, sekin tugatsak ham bo'ladi. Developers chatda nice way bugun hop to'g'rilab qo'yasiz deyapti nimaniki. Ha, buni to'g'rilab qo'ydim. Hop. Bol rahmat hammaga, efirni kuzatganlarga, qo'llab turganlarga. Bu qoladi. Shu joyda translyatsiya bo'limida qolib ketadi. Kimgadir kerak bo'lsa kirib ko'rib, kerakli joylardan ko'rib olsa bo'ladi. Juda cho'zilib ketdi, lekin o'tkazib yoki 2x tezlikda ko'rib bemalol tugatsa bo'ladi. Hammaga rahmat. Endi efirda